Selamünaleyküm, hürmetli talebeler ve dinleyiciler. Ben Tüzel Palatik İnsanat Yönologi Fakülte Direktörü Kışlak Hoca'nın masalından kayıt eşitleş kafedir asker doktorcusu Şemşi Cefermen. Fanımızın namı Kışlak Hoca'nın masalından saklaş ve dersler kayıt eşitleş teknologiyası fanı. Bugün mavzumuz saklaşta don masasını öz özüden kızışı. Mavzumuz saklaşta don masasını öz özüden kızışı. Rica. Öz özüden kızışının mahiyeti ve onun kelip çıkış şart-şaraitleri. İkinci ricamız öz özüden kızışının don masasının sıfatına tasiri. Şimdi don uyumunun fizyolojik cereyanlarını borucu hem de kuyu ıslık ötkezüçelik akıbatı da onda hararet kütarlık geçişi öz özüden kızışı deyip edilir. Öz özüden kızış don masasının türlü tümel amiller tasiri de yüzeye gelir. Donlarının cedel nefes alış neticesi de hem de yavvayı ösümlükler uruğları, mikroorganizm, haşarat ve kenelerde acereledigen ıssıqlik donda ıssıqlikini yomun ötkezüş sebep uçlanıp kaladı. Neticede şu noktadan başlap kızış başlanadı. Yani öz-özüden kızış başlangende dastlab don masasının bazı kısımları da, sonra onun barcha kısımları da hararet, 55-65 gradusgacha ko'tariladi. Don uyumlarida öz-özüden kızışı, jarayonlar rivojlanishi tezligi xilma-xil bo'lishi mümkün. Bazı hollarda jarayon boshlangandan bir necha kun o'tgach, ba'zida esa juda uzoq davrdan keyin 50 gradus haroratga yuzaga keladi. Qizishdagi bunday farq juda ko'p sabablarga bog'liq bo'lib, ularni 3 guruhga bo'lish mumkin. Birincisi, don uyumining holati. İkincisi, omborning holati, ya'ni konstruksiyasi. Üçüncüsü ise don uyumlarının saqlanish sharoiti, ularning kuzatish usullari. Endi don uyumining ishlab chiqarish sharoitida omborlar va elevatorda saqlashdagi ko'p sonli kuzatishlar shuni ko'rsatadiki, öz-özidan qizish jarayoni qat'iy belgilangan qonuniyat asosida yuzaga keladi. Ya'ni don uyumida uchraydigan barcha turdagi öz-özidan qizish jarayoni 3 guruhga bo'linadi. Birincisi uyali, ikkinchisi qatlamli va uchinchisi yalpi. Endi uyali öz-özidan qizish deganda nimani tushunamiz? Uyali öz-özidan qizish deganda don uyumini istalgan qismda yuzaga kelishi mumkin. Bunday jarayonda, ya'ni rivojlanish quyidagi sabab bo'ladi. Masalan, shart-sharoit tomlarning shikastlanganligi yoki ombor devorlarining yaxshi himoyalanmaganligi oqibatida don uyumining ba'zi joylarida namlanish hosil. Masalan, chak o'tishi mumkin yoki o'sha yomg'ir hodisasida o'sha ma'lum bir qismida, ya'ni o'sha namlik o'choqlari paydo bo'ladi. Ya'ni uyalar vujudga keladi. Aralashmalar tarkibida jihatdan keskin farq qiluvchi don uyumlari joylanish oqibatida uyumda katta miqdorda aralashmalar. Bunga bo'lishi qatlana biroz joyda hasharotlar yoki kanalarning ko'plab to'planib qolishi sabab bo'ladi. Ikkinchisi qatlamli. Ya'ni qatlamli qizish deganda bu don uyumlar, omborxonalar, elevatorlarda shunday himoyalarda saqlangani kelib chiqadi. Öz-özidan qizish bunday ko'rinishi qatlamli hosil bo'lganligi uchun qatlamli qizish deb ataladi. Ya'ni unda qatlamli qizishimizda ikkita qatlam ko'rinishda bo'ladi. Vertikal yoki gorizontal qatlam ko'rinishda bo'ladi. Endi pastki öz-özidan qizishi, ya'ni omborxonaning silos bilan xirmon saqlanayotgan don uyumining quyi qismida 20-30 cm oralig'ida gorizontal ko'rinishda rivojlanadi. Bu qatlamda öz-özidan qizish xavfli ko'rinishdan biri bo'lib, u qizish boshlangan quyi qatlamda hosil bo'lgan yuqori harorat, ya'ni o'sha temperatura tepa qismiga tezlik bilan ko'tariladi, qisqa muddatda don uyumi to'liq öz-özidan qizib qolishga sabab bo'ladi. Endi ikkinchisi o'sha qatlamimizda, vertikal qatlamimizda qizish saqlanayotgan don uyumi uchun hozir, biroq omborxonalarda ham uchrashi mumkin. Uning asosiy sababi omborxonalar devorining bir tekisda isimaganligi yoki sovumaganligi bo'lishi mumkin. Masalan, quyosh stansiyasi silosining bir tomoni isishi yoki tutashgan qo'shni silos devorlari orqali issiqlik uzatilish aytiladi. Endi boya aytdik, bizlarda qizishimiz 3-4 turga bo'linadi. Ya'ni uchinchisi yalpi, öz-özidan qizish shunday ko'rinishki, bunda qat'iy chegaralar, yon qismlari, tashqari don uyumining to'liq butunlay qizishi yalpi qizish deyiladi.
Endi keyingi masalamiz don uyumining holati. Barcha sharoit va ko'rsatkichlar ichida xarakteristik hisoblanib, ayniqsa qizish jarayon jadalligiga, uning namligi, harorat, fiziologik faolligiga va mikroflorasi tarkibiga katta ta'sir ko'rsatadi. Don massasida kapillyar namlik kam bo'lishi qizish intensivligiga katta ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun don massasining erkin suv qancha ko'p bo'lsa, o'z-o'zini qizish shuncha intensiv tarzda yuzaga keladi. Ya'ni o'sha don massasini bizlar o'sha daladan olib kelganimizda 14% bekorga 14%, 14-17% namlik demaymiz. Agar o'shadan yuqori bo'ladigan bo'lsa, bizlar mahsulotimiz o'zmadda o'z-o'zidan qizishga olib keladi. Endi o'z-o'zidan qizish jarayoni namlikka bog'liqligini Lamor, Clayton, Frenchning tajribasida ma'lumotlar yaqqol ko'rinish mumkin. Mana bu jadvalimizda o'z-o'zidan qizish jarayoni rivojlanishi ko'rsatib o'tilgan. Endi bu yerda masalan temperaturamiz 16.1 temperaturaga kelgan paytida bizlar o'z-o'zini qizish temperaturasi yo'q. Endi qarang, 18.1 ga borgan paytida sekin-sekin ko'tarilib boryapti. Qancha yuqori temperatura, namlik yuqori bo'ladigan bo'lsa, shuncha mahsulotimiz o'z-o'zidan qizish jarayoni rivojlanishi yaxshi boradi. Endi o'sha hozir yuqorida aytdik, 16.1 namlikda massani o'z-o'zidan qizish ro'y bermaganlik don sifatini saqlab qoladi. 18.1% namlikdan don massasi asta-sekin qizib boshlaydi. Ya'ni o'sha bu yerda mog'or zamburug' rivojlangan. Yuqori namlik desa, o'z-o'zidan qizish jadal amalga oshiriladi. Don massasining o'z-o'zidan qizishi namlik bilan bir qatorda haroratga ham bog'liq bo'ladi. Endi albatta o'sha tajribalar shuni aytadiki, 10-15 gradus haroratda qizish juda sekin rivojlanadi, 8-10 gradusda past don massasi deyarli qizimaydi. O'z-o'zidan qizish yuqori haroratda ro'y beradi. Ya'ni 23-25 gradus haroratda o'z-o'zidan qizish bir necha marotaba ortadi va tezda o'sha don massasining umumiy massasining temperaturasi 50-55 gradus temperaturaga yetadi. Keyin harorat asta-sekin atrof muhit haroratlar pasayganda, lekin butunlay don yaroqsiz holga keladi. Ya'ni o'sha urug' uchun ham, oziq-ovqat uchun ham, chorva mahsulotlari uchun ham yaramaydigan holatga keladi. Ko'pgina tajribalar shu narsa ma'lum bo'ldiki, mikroorganizmlar faoliyati ham o'z-o'zidan qizish yuzaga chiqaradi. Bunday jarayonlar quyidagicha ketadi. Jarayonning boshlanishi. Mikroorganizmlar jadal ko'payadi, ayniqsa epifit bakteriyalar va mog'or zamburug' ko'paya boshlaydi. Ikkinchisi jarayonning rivojlanishi. Ya'ni harorat 25-40 gradus temperaturada mikroorganizmlar soni davomiyligi sur'ati ortib boradi. Ya'ni ko'payadi va epifit mikroflorasi keskin qisqarishiga olib keladi. Chunki boya organizmimiz tarkibida zamburug'lar mikroorganizmlar ko'paygandan keyin epifit mikroflorasi esa uni qisqarishiga sabab bo'ladi. Endi jarayonning uzoq davomiyligi 40-50 gradus temperaturada ko'tarilganda epifit mikroorganizmlar butunlay yo'q bo'lib ketadi. Mog'or zamburug' soni qisqaradi. Va endi u yerda koklar va sporalar, termobli bakteriyalar to'planishi don uyumida mikroorganizmlar sonini kamayishiga olib keladi. Endi u yerda sporalar hosil bo'lib qoladi. Endi oxirgi bosqichi mikroorganizm sonining qisqarishiga olib keladi. Ya'ni o'sha qisqarish sporalarning hosil bo'lishi bilan tugaydi. Endi don uyumini o'z-o'zidan qizish mikroorganizmlarining o'rni o'z-o'zidan qizish jarayonlarining vujudga kelishi, organizm don uyumining issiqlik hosil bo'lishi, mikroorganizmlarda ikki xil qarama-qarshilik farazlarni olib kelgan. Birinchi farazimiz bilan ikkinchi farazi bir-biriga zid deb aytilgan. Lekin aslida unaqa o'xshamaydi. O'z-o'zidan qizishi keltirib chiqarish ikki xil farazi, bittasi fermentativ, ikkinchisi mikrobiolog. Ya'ni birinchi fermentativ mikro qizish deganda o'sha don uyumidagi fermentativ tizimi faol moddalarning faol bo'lishi bilan tushuniladi. Endi mikro o'sha fermentativ moddalarning faol bo'lishi albatta o'sha mikroorganizmlarning rivojlanishiga nima qiladi? Yordam beradi. Ikkinchi nazariya esa o'z-o'zidan qizish hosil bo'lish mikroorganizmlarning bosh rolini o'ynaydi deb hisoblaydi. O'z-o'zidan qizish jarayoni avvalgilar faqatgina mog'or zamburug'dan ko'payibgina qolmay, balki turlarining almashuvi kuzatiladi. Almashish harorat va namlikka bog'liq bo'lib, jarayon avvaliga alternariya, kladosporum, zamburug'lar rivojlanadi. So'ngra ularning o'rniga aspergillus, penicillium egallaydi. Omborlarning holati va uning tuzilishi o'z-o'zidan qizish jarayonining
gidroizolyatsiyaganligi darajasi, ya'ni issiqlik o'tkazuvchanligiga bog'liq bo'ladi. O'z-o'zidan qizish jarayonlar don sifatida quyidagi o'zgarishlarni yuzaga keltiradi. Birinchisi, yangiliklar ko'rsatkichlari, ya'ni rangi, hidi, ta'mi va yaltiroqlik darajasi o'zgaradi. Ikkinchisi, kimyo tarkibining o'zgarish natijasida uning texnolog, ya'ni oziq-ovqatlilik, gemlik qiymati o'zgaradi. Va uchinchisi, urug'lik sifati o'zgaradi. Don massasini o'z-o'zidan qizigan va uning rangi keskin o'zgaradi va qoramtir yoki to'q qo'ng'ir tusga kirib qoladi. Qizishning oxirgi bosqichida don mikroorganizm ta'sirida qorayish aniqlangan. Izlanishlar shuni ko'rsatadiki, o'z-o'zidan qizigan donning rangi, pigmentlari va uning sifati turlicha bo'ladi. Don qanchalik to'q tusga kirgan pigmentlar bo'lsa, uning oziq-ovqat texnologiya va oziq-ovqat qiymati shunchalik past turadi. Lekin shuni alohida ta'kidlash lozimki, don urug'lari sifati va uning o'z-o'zidan qizishi dastlabki bosqichdayoq pasayib ketadi. Endi mahsulotimiz o'sha qancha qoramtir holatga keladigan bo'lsa, rangi o'zgaradigan bo'lsa, uning oziq-ovqat qiymati kamayib boradi. Bugungi mavzumiz qisqacha mana shundan iborat. Mana bu qisqacha tayinsizdan iboratlar, ya'ni qisqacha o'z-o'zidan qizish nimaligidan bir faoliyatlar ko'tarilishi, fermentativ nazariya, ya'ni donli fermentlarning tizimining faolligi, mikrobiolog nazariya, mikroorganizmlarning faolligi darajasi.